Bugün yurtimizda imkoniyati cheklangan shaxslar o'rtasida ham sportni ommaviyligini oshirish, paralimpiya harakatlarini rivojlantirish, qolaversa, sport orqali ular orasida sog'lom turmush tarzini ta'minlashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Natijada sportni hayotining mazmuniga aylantirgan hamyurtlarimiz respublika bellashuvlari va xalqaro musobaqalarda munosib qatnashib, O'zbekiston bayrog'ini ko'klarga ko'tarishmoqda. Ayni kunda Farg'ona viloyatida boshqa yo'nalishlar qatori nogiron amputantlar futbolini rivojlantirishga ham e'tibor kuchaytirilgan. Viloyat hokimligi, O'zbekiston paralimpiya assotsiatsiyasi Farg'ona viloyati bo'limi, turizm va sport bosh boshqarmasi hamda mahalla xayriya jamoat fondi tomonidan futbol sevarlar uchun kerakli sharoitlarning yaratib berilgani, ular orasidan chempionlarni chiqarishga xizmat qilmoqda. Ayniqsa, amputantlar o'rtasida turli ko'rinishdagi sport musobaqalarining muntazam tashkil etilishi o'z navbatida viloyat terma jamoasiga kuchli futbol sevarlarni jalb qilish imkonini bermoqda. Farg'ona shahrida uyushtirilgan ana shunday bellashuv ham yangi iqtidor egalarini kashf etishda alohida ahamiyat kasb etdi. Joriy yilgi musobaqalar dastlabkisi hisoblanadi. Bu yil mana jahon chempionati bo'ladi. O'shanga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Bunda 2 nafar sportchimiz taklif qilgan. Xudo xolasa bu yil jahon chempionatiga bularni tayyorlayapmiz. Muntazam mashg'ulotlar o'tkazib boryapmiz. Viloyatning turli hududlarida istiqomat qiluvchi futbol sevarlarini birlashtirgan bellashuvning yakuniy uchrashuvida Farg'ona hamda Qo'qon shaharlari jamoalari o'zaro ro'baro kelishdi. 2 taym davom etgan qiziqarli bahs barchada katta taassurotlar qoldirdi. Yakunda qayd etilgan 2-1 hisobi Qo'qon shahri jamoasiga g'alaba olib keldi. Endi viloyat terma jamoasi safidan joy olgan iqtidorli charm to'p ishqibozlari joriy yil o'tkaziladigan respublika bellashuvlarida qatnashib, Farg'ona sharafini ishonchli himoya qilishadi.